Oliy Majlis Senati Kengashining navbatdagi majlisi bo'lib o'tganda shaharsozlikda nogironligi bo'lgan shaxslarning erkin harakatlanishi uchun qulay sharoit yaratishga oid masalalar muhokama qilindi. Shaharsozlikka oid istiqbolli loyihalarda ham oddiy insonlar singari nogironligi bo'lgan shaxslar harakatlanishi uchun qulayliklar yaratish inobatga olinishi lozim. Ushbu talablarni huquqiy jihatdan kafolatlash maqsadida qonunchiligimiz yanada takomillashtirilmoqda. Yig'ilishda ham nogironligi bo'lgan shaxslarning ehtiyojlarini to'liq ta'minlash hamda ular uchun barcha ijtimoiy infratuzilma obyektlarini moslashtirish borasidagi ishlar muhokama qilindi. Ma'lumotlarga ko'ra, birgina poytaxtimizning ijtimoiy infratuzilma obyektlari va binolarining 85% nogironlar uchun moslashtirilmagan. Bu esa shaharsozlik me'yorlariga to'g'ri kelmaydi. Kengash yig'ilishida mana shu masalalarga ham alohida e'tibor qaratildi. Xususan, ayrim yer usti o'tish yo'llarida loyihalashtirish jarayonida liftlar ko'zda tutilgan bo'lsa-da, amalda mavjud emas. Shuningdek, mazkur joyda eskalatorlar ham ishlamay turibdi. Misol uchun Yashnobod tumani Farg'ona yo'li ko'chasida yer usti yo'li standartlarga deyarli mos ravishda qurilgan bo'lsa-da, unga zinalar va panduslar o'rnatilgan, ammo aravachada harakatlanadigan insonning chiqishi uchun qulay qilib yaratilmagan. Shuningdek, jamoat transportlari ham aravachada harakatlanadigan shaxslar, ko'zi ojiz va zaif eshituvchi yurtdoshlarimiz erkin harakatlanishi uchun moslashtirilishi zarurligi aytildi. Nogironligi bo'lgan shaxs avtobusning oldiga kelayotganda paytida o'zi pantus tushishi kerak va chiqarib turib ichkariga qo'yish kerak. O'tirgan paytida o'rindiqlarida ham knopka turibdi. Qurobgani bo'lsa shu yerda nogironligi bo'lgan odam o'tirdi degan ma'noni bildiradi. Yana avtobuslarda tablo bor. Tabloda reklama aylanadi. Lekin bu yerda qulog'i kar insonlar uchun qo'yilgan monitor. Kar odamlar ko'zi ko'radi-ku, ko'rib turib bu yerda ma'lumotlarga ega bo'lish uchun. Taklif berdimki, hozirki bundan keyingi olinadigan avtobuslar hammasi mana shunday moslashgan bo'lishi kerak. Eskilarini shularga moslashtirish kerak. Jumladan o'sha taktil yo'laklarining yo'llarda barpo etilishi, qolaversa turli xil ovozli ma'lumotlar beradigan tizimning o'rnatilishi ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslarning o'zlari mustaqil harakatlanishiga omil bo'ladi. Majlisda ushbu masalalar yuzasidan mas'ul tashkilotlar vakillari, mutasaddilarning munosabatlari eshitildi. Senat kengashining qarorida mavjud kamchiliklarni bartaraf etish, xususan qurilish, rekonstruksiya obyektlaridan foydalanish uchun qabul komissiyalari tarkibiga nogironlar jamiyati, karlar va ko'zi ojizlar jamiyati vakillarini ham kiritish, nogironligi bo'lgan insonlar ko'p foydalanadigan ijtimoiy soha inshootlari va infratuzilmalarni, jamoat transportlarini, ularning ehtiyojlarini inobatga olib, bosqichma-bosqich yangilash va moslashtirish yuzasidan tegishli vazifalar belgilandi.